Assalomu alaykum hammaga. Biz do'konimiz Andijon viloyati Qo'rg'ontepa tumanida и доставка miz ham O'zbekiston bo'ylab bor. Так, har xil tovarlarimiz, aksessuarlar, xo'z tovarlar и idish tovoq, parfyumeriyalar hammasi bor. 600-700 xil tovarlarimiz bor. Gruppaga qo'shilib ko'rsanglar bo'ladi bemalol. Bu gruppamiz, har xil tovarlarimiz. Zikring tasbehlarimiz оптом narxlarda 140 000 so'mdan. Bu yoqda kolonkalarimiz Uzum marketda mana 348 ming, eng kami 300 ming sotilyapti, 498 ming. Bizda bularning narxi klientlarimiz uchun 250 ming so'mdan ekan. Bemalol zakaz qilsa bo'ladi. Zaryadchilar, AirPodslar hammasi ishonchli. Bexijolat zakaz qilaverasizlar. Заколкаlar, женский, мужской parfyumlar, idish tovoqlar. Shampunlar. Hammasi оптом narxlarda Xitoy tovarlari. Xudo xolasa chiroyli qilib yetkazib beramiz. O'zbekiston bo'ylab доставка xizmatlarimiz bor. Доставка lar pulli bo'ladi. U yog'ini aloqaga chiqsanglar, shunaqa qoshiq доставка larimiz originallari bular hammasi. Подделка yoki anaqa nimalar emas. Hammasi originalli. Ular narxini ham yozsanglar aytib o'tib ketamiz. Bu yoqda kelgan tovarlarimiz. Mana shu gubkachalar qancha ekan? 5000 so'm mana shu pachkasi. Bu quloqchinlarimiz ham скидка da hozir.